Salom jigarlar, sizlar bilan Dezer Buldirib. Jigarlar, bugungi balansimiz 616 ga to'ldirib oldik. Shu balansni 1100 ga qilib chiqib ketishimiz kerak. 85 lik yuzikdan ochib ko'ramiz. Qani nima berar ekan? Bobga 41 bo'lishi kerak bu. 41. Qani boshqa keysga o'tamiz. Uzr jigarlar, ozgincha Wi-Fi ishlamayapti. Birinchi videoyim bo'lgani bilan ozgina tilim ham kelishmayapti. 69 talikdan 5 talik. Qani nima tusharkan? Ochilaqa ochildi. 345 taga oshdik. 345 o'qib qildi. Normalni ketyapti. Bu keysdan ham chiqamizmi? Bittala ochib ko'ramiz mayli. Qani normalniy narsa ber va 100 lik. Normalniy o'qib qani 219 talikdan ochib ko'ramiz. Normalniy narsa tushib ber, normalniyroq. Nima tushdi? Oddiy laklaka 131 talik. Bildirib ko'tingga tiqib qo'ysan balans. Ber normalniy narsa, ber. Boshqa keysga o'tamiz. Jigarlar, mana shu YouTube kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Mana shu videoni kommentiga qaysi keysni ochishimizni yozib ketinglar. Keyingi videoda shu keysni ochib video qilib chiqaraman. Qani bu keys 400 talik. Pistolet normmi? Normalniy. O'qib salkam. Boshqa keysga o'tamiz jigarlar. 199 talikdan ochamiz. Ketdi. Jigarlar, ozgincha Wi-Fi qotib qo'yibdi-da. Norm 331 ta. To'g'ri. 331 ta. Yaxshi, plyusdamiz. Balansimiz 1000 ta. Yana bitta ochamiz. Nechta? Nechta bu? 507 ta. Voy, dahshat. Jigarlar, sizlarga ham shunaqa bildiruvga promokod kerak bo'lsa, YouTube kanalimni biosida Telegram kanalim turibdi, o'tib olsanglar, har kuni 99 talik promokodlarni kanalimga tashlab turibman. Qani, bu nechta? 252 ta ekan. Mayli, bo'ladi. Zato minus emas, yana bitta. Va ozgincha minus, ozgincha. Bu keysdan chiqamiz. Jigarli bu keysdan 2 talik, 3 talik ochib ko'ramiz. Qani nima berar ekan? Qani tushaqa. Men pistolet yaxshimi? STS bo'lganda normalniy. Mayli. Endi nima qilamiz? Qani boshqa keys qidirib ko'ramiz. 199 talik ketdi. Ber normalniyroq narsa, ber. Pichoq-michoqlar turibdi-yu. O'shalardan ber. O't. O'tganda normalniy. Hozirgi 331 tami? O'sha. Lekin yaxshi. Hali bu yerda sotmaganlarimiz bor. 1273 ta. Mana bu 182 tani sotib turamiz. Chiqamiz. 39 talikdan ochib ko'ramizmi? Yo'q. 19 talik. 5 talik qani ketdi. Dushini yoqib qo'yamiz. Kontrakt qilamiz, ketdi. Jigarlar, bu birinchi videom bo'lgani uchun ozgincha tilim kelishmay qolyapti. Qarang, necha beryapti? 46. Jigarlar, shu YouTube kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Tezroq obuna bo'lib, 1000 ta obunachiga erishsak, bildiruv hamkorligini olardik. Sizlarga ham kattaroq promokodlarni berardim. Qani, endi nima ochamiz? Xo'sh. 240 talik ochib ko'ramizmi? Voy, Wi-Fi ishlamayapti. Jigarlar, Wi-Fi ishlamagani uchun boshqatdan kirib chiqib yubordim. Qani, o'rtacha xavf bilan bosdik. Qani, normalniy narsa beradimi? Normalniy narsa ber. Voy, Wi-Fi chichib yuboryapti jigarlar. Ochila qo. Ha, ana ochildi. Axir ochildi. Nechta bu? Voy, 462, yaxshi. Plyus. Qani endi 252 tani sotamiz. Bugun jigarlar 720 UC chiqarib olishim kerak men. O'shanga qarab ish quramiz. Jigarlar, YouTube kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. Yana yashil keysdan ochib ko'ramiz. Qani shu pichoqlardan bersam bitta bam etib. Qani 6000 talik pichoqdan bersin. Va pistolet berdi. Bu qancha bu strekmish qilib va 156 ta. Boshqa keysga o'tamiz. Jigarlar, kechirasizlar, bu birinchi videom bo'lgani uchun tilim ozgina kelishmay qolyapti. 128 taga ochib ko'ramiz, ikkitalik. Qani shunda ham minus bersa, bilmadim, bildirib ko'tagan unda. Xo'sh, ochila qo'sh, Wi-Fi ishlamayapti jigarlar. Ochil. Jigarlar, hammanglarga rahmat. Keyingi videoga, mana shu videoni kommentiga qaysi qanaqa keys ochishimizni yozib ketsanglar, o'sha keysni ochamiz. Hammanglarga rahmat.